milliy kutubxonaning yonginasida House Garden kompaniyasi va Toshkent shahar hokimiyati tomonidan gullar festivalini dahshat uyushtirilgan. O'rtoqlar festivalda hammasi jivoy gul. Mana men ko'rib turgan arkeli ham jivoy gul. Bu yerda nafaqat chiroyli fonda rasmga tushish, balki ba'zi bir gullarni xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Oh, hidini bilsangiz. Flowers Garden'ning yarmarkasi ham keldi o'rtoqlar. Mana mana shu to'liq oxirigacha Flowers Garden'ning yarmarkasi. Mana bu yerda mavsumiy gullar. Uyda boqilgan kapalak. O'rtoqlar Gollandiyadan keltirildi. O'rtoqlar bu stendda juda ham chiroyli tema qilingan, ya'ni rangli va gulliydigan kustarniklar. Qish qahraton kunida ham yam-yashil joyda o'tirgisi kelayotgan bo'lsa, mana mana gullar siz uchun. Igna barglilar, shtampvilar, chupa-chups deysizmi, xullas hammasi bor. O'rtoqlar men o'zimni joyimni topdim, chunki bu aligarxlarning joyi ekan. Aligarxlarning daraxtlari bilan. Xullas o'rtoqlar Flowers Garden tomonidan uyushtirilgan bu festival va yarmarkada kichkinagina guldan tortib, mana mandaqangi katta daraxtlargacha bor. Eng muhimi, bu daraxt va gullarni u bahorda ekish kerak, kuzda ekish kerak degan joyi yo'q. Libo'y payt ekurasiz. Kelinglar.